Salom do'stlar, sizlar bilan Komil Roblox kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan tsunamidan qochib eng qimmat brendlarni o'g'irlaymiz. Kanalni uzoqlashmang va like bosishni unutmang. Qani unda biz boshladik. Bugun mana bunday eng qimmat brendlarni o'g'irlaymiz. Mana bunday zo'rlar bir ikkinchi etajda ham chiqamiz. Undan ham mana bu joylarni to'ldirib chiqamiz. Eng qimmat brendlarni olamiz. Mana qo'shnimiz dahshatli brendlarni o'g'irlagan eng qimmatlarini bosamiz. Qani unda biz tezlikni oshiramiz, boshlaymiz. Ketdi. Tsunami kelyapti. Undan yashirinamiz, chuqurga tushib olamiz. Va tepaga maksimal tarzda tezroq bo'lishga harakat qilamiz. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib qo'ying va like bosishni unutmang. Qo'llab-quvvatlagan holda. Tsunami kelyapti. Tsunamidan qochishga harakat qilamiz. Yana boshlaymiz. Ketdi, yuguramiz. Ikkita tsunami kelyapti. Ikkita tsunamidan qochamiz. Birinchisi o'tdi. Ikkinchisi o'tyapti. Yana kelib qoldi. Orqamizdan yana bitta ko'k tsunami keldi. Bu tsunamilar to'xtamaydi ekan bugun вообще-то. Ko'p kelyapti tsunami, to'xtamayapti. Men ana qizil turgan narsani olishim kerak edi. Eng zo'rlari yo'qolib qoldi. Yana boshdan boshlaymiz. Ketdi. Yana tsunami keldi. Oldim. Bu barabanga o'xshab aylantiramiz. Xohlagan tsunami anaqa chiqadi, braynor chiqadi. Hozir buni zonamizga olib borib qo'yamiz. Bu qo'limdagini bu randomda aylantiriladi. Hozir buni zonamizga tezlikda olib borishim kerak. Tezlikda, faqat yashirin tezlikda. Hozir tezligimizni uncha oshirmaganmiz, maksimal tarzda oshirganman lekin. Endi zonamizga qo'yamiz buni. Bazamizga tepaga chiqishim kerak, ikkinchi etajga. Hozir qorong'i tushib qoldi. Hozir bazamiz sal kichkinaroq. Uni hozir maksimal tezlikda yana ham oshirib olaman-da. Keyin yana tsunamidan qochib, yana brendni olib kelishga harakat qilib ko'raman. O'lib qoldim. Boshdan boshlaymiz. Ketdi, yana o'ldim. Bu safar yomon ko'p kelyapti tsunamilar, to'xtamayapti. Hamma joyda tsunami, hamma joyda. Yana boshlaymiz boshidan. Ketdi. Kelyapti. Bu tsunamilarni ham odamlar boshqarami deyman-da. Ko'p kelyapti, tinimsiz. Yana boshidan buni olamiz. Buni zonamizga olib boramiz va bordik. Endi bu tsunamini yana bir borib ko'rsammikin. Hozir harakat qilib tsunami to'xtasin. Yana bir bor urinib ko'raman. Hozir pullarimizni yig'ib olishimiz kerak edi avval. Uyimizning ikkinchi etajini ko'tarib oldim. Ikki etajga qilaman-da, ko'proq braynerda ketish uchun yana boshidan ketdi. Uchirib yubordi. Lekin yomon dahshat tez kelyapti ular. Bor-ku, tezlikni oshirsa ham sari tez kelyapti. Yana urinib ko'rdik va o'ldim. Va yana ulgura olmadim. Lekin maqsadimga yetaman. Eng qimmatini olib kelaman, braynerlarni. Oxirigacha kuzatib boring va like bosishni unutmang. Mana zo'r narsa-da. Hozir buni olamiz, zonamizga olib borib qo'yamiz. Ketdi. Yugur. Boshqa yo'qmi? Yo'q. Ketdi. Zonamizga olib qo'yamiz hozir. Eng tez bu o'tib ketgandan keyin harakat qilib ko'raman. Yana bittasi kelyapti mana bu yerda. Bo'l, to'xtadi. Endi zonamizga ketdi, yuguramiz. Olib qo'ydim. Endi ikkinchi etajga chiqaman. Tushib ketaman-da. Tezlik juda balandda-manda. Shuni yuguraman, tushib ketaveraman. Va baribir chiqishim kerak tepaga bu. Men qo'limdagini olamizda, buni qo'yamiz, eng kichkinasini qo'yib olamiz. Tezligimiz juda balandligi uchun tepaga chiqish qiyin bo'lyapti. Chiqib yana tushib ketdim. Men ikkinchida chiqish muammo bo'lyapti-da hozir. Bularni joylashtirib chiqaman men bu yerga. Chunki pul yig'ib turadi-da, qimmatlari. Va do'stlar, men bu joyga yana bittasini joylashtiramiz desam, yana tushib ketib qoldim. Lekin hozir ikkinchi etajga chiqaman-da va menda bor braynerlarni joylayman, pullarni yig'ib olaman, 0 qilib olishim kerak, chunki tezlikni oshirishim kerak men. Va yana bir bor urinib ko'ramiz. Yana urib ketdi tsunami. Tsunamidan uspet qila olmayapman. Chunki tezligimiz unchalik baland emas. Hozir pullarni olsam, keyin tezlikni oshirishim mumkin.
Sunamilar yana kelyapti, to'xtamayapti bugun. Lekin degan savol bor, yana keldi. Nimagadir juda ko'p kelyapti bugun sunamilar. Va yana bir bor urinib ko'raman, lekin eng qimmati eng oxirroqda bo'ladi. Men uni olishim kerak. Bu sunami degani juda ko'p kelyapti. O'yin bermayapti lekin. Yana harakat qilib ko'raman. Yana chuqurga tushib olamiz. Slosh degani kelyapti yana. Endi buni olamiz. Parovoz. Shilliqurtli parovoz ekan. Buni endi joylab olamiz. Ikkinchi etajga chiqamiz, tezlikni tushiramiz. Desin buni olib qo'ydik. Mana bu joyga qo'yamiz. Mana tentayda olamiz sakrab yotganini. Mana buni olamiz qo'limizga. Va do'stlar, menga 3 talik bonus berdi. U bronenot berdi. Yaxshirog'ini berdi hozir. Buni ham aylantiramiz. Samolyotli bronenot berdi. Buni endi bunga joylaymiz. Buni bu yoqqa joylaymiz. Va pastga tushamizda mana bu uyimizni kattaytirishimiz kerak. Hop. Muhim 2 etажga bo'ldi. Yana joylar bo'shagan bo'lsa kerak. Bo'shabdi. Ochilibdi. Buni samolyotga joylaymiz. Mana bu skelet pullarni yig'ib olamiz pastdan. Pastlarimizni ham pullarimizni yig'ib olishimiz kerak, chunki bizga juda muhim bu. Xo'sh. Uyimizni ko'tarishimiz kerak, yana balandroq qilishimiz kerak. Ko'tarildi. 2 etажga bo'ldi. Endi zo'r bo'ldi lekin. Endi maksimal yana bir bor yana bronenot olib kelishim kerak, yaxshirog'ini. Men bu yerda zapravka ochilganmi deyman-da, bunimi? Bu voy ololmay qoldim. Urib ketdi-da, uspet qila olmay qoldim, ulgura olmadim. Yana ulgura olmadim. Hozir yana ulgura olmadim. Bugun shu uyimizni ko'targanimiz qoldi-da bugungi videoda, lekin yaxshisini 2 ta yaxshi bronenotni oldim. Bonusga ham oldim, random aylantirdim. U ham zo'r chiqdi. Zo'r yaxshi bronenot berdi qimmatini. Va yana urinib ko'rishga harakat qilaman. Bu urinishim zoya ketadi degan umiddaman. Buni olish kerak. Bu zo'r narsa. Bu mana shuni yig'ishim kerak ko'proq. Oldim. Endi tepaga chiqib olishim kerak. Yana harakat qilib ko'raman. Ketdi. Ulgurdim chuqurga tushishga. Ketma-ket kelyapti. 3 ta, yana bitta, yana kichkinasi, yana kichkinasi. Ulgurdim. Buni olamiz. Buni zonaga olib boramiz. Bu o'rtacha bronenotlar, uncha qimmat emas bu. Buni hozir 2-etajga olib chiqib turib, joyimizga joylashimiz kerak. Men bu joyga joylayman buni. Menda yana 3 ta bor bronenot. Buni ham joylayman. Men buni aylantiramiz. Do'stlar, kanalimga like bosib qo'ying va obuna bo'lib qo'ying. Video cho'zib ketmasligi uchun qolgan qismini keyingi videoda chiqaraman. Xayr, salomat bo'ling.